Pirvoqar tog'lar bag'ridagi Torqopchug'ay qishlog'i Dehqonobod tumanining qo'shni Turkmaniston bilan chegara hududi hisoblanadi. Atrofdagi manzara ko'zingizni quvnatib, kayfiyatingizga kayfiyat qo'shayotgan bir paytda beixtiyor ko'z oldingizda bunday go'zallik va xotirjamlik ortida tunu kun hushyor va sergak chegarachilarning beqiyos xizmati turganligi gavdalanadi. Mana bizning xalqimiz mana tinch osoyishta hech narsani o'ylamasdan o'zining ishi, qori bilan shug'ullanib yuribdi. Bular nima sababga? Mana shu bolalar sababga, shu qosponlarimiz sababga. Mana chegaramiz tinch, yurtimiz tinch, xalqimiz tinch, farovon yashayapti. Darhaqiqat, bugun sarhadlarimizning mustahkam himoyasida, xalqimizning tinch va farovon yashashida chegaralarda sergak turgan mard va jasur harbiylarimizning sharafli xizmatlari katta. Ularga munosib shart-sharoitlarning yaratilishi esa chegarachilarimizning jangovar salohiyati, harakatchanlik darajasi yuksalishiga xizmat qilyapti deyish mumkin. Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlarining Tarqobchug'ay qishlog'idagi harbiy qismda bunyod etilgan zamonaviy turarjoy binosi topshirilishi ham ushbu fikrlarning amaldagi isboti bo'ldi. Ushbu vaqtga qadar chegarani qo'riqlash vazifamizda harbiy xizmat qilayotgan harbiy xizmatchilar uchun bunday yashash xonadonlari zarur mavjud emas edi. Ushbu xonadonlar qurib bitkazilgandan keyin harbiy xizmatchilarimizning yashash turmush tarzlari juda ham yaxshilandi. 3 qavatli 24 xonadonga mo'ljallangan mazkur turarjoy binosida harbiy xizmatchilar va ularning oilalari ehtiyojlariga javob beradigan barcha infratuzilma yaratilgan bo'lib, har bir xonadon o'zgacha did bilan jihozlangan. Uyali aloqa liniyalari mavjud bo'lmasa-da, har bir xonadon Wi-Fi tarmog'iga ulangan va uzluksiz internet bilan ta'minlangan. Bugun nafaqat men oilam, barcha oilamiz tarkibi xursandmiz. Bugun chekka qishloq bo'lishiga qaramasdan biz xizmatimizni inobatga olib, shahar tipidagi zamonaviy uy-joylar qurib berishdi bizga. Bu uylarda bolalar xonalari alohida, o'zimizga yotoqxonamiz, oshxona mebellari, hamma jihozlar bilan ta'minlangan, to'ldirilgan. Dildora Ergachova Toshkent viloyatida tug'ilib voyaga yetgan bo'lsa-da, bugun turmush o'rtog'ining xizmati yuzasidan tog'li hududda yashab kelmoqda. Bir nafar farzandi bilan ijarada yashayotgan ayolning bugun barchasidan ko'ngli to'q. Boisi ular yangi xonadonga ko'chib o'tishdi. Bugungacha shu ijarada yashardik. Ancha qiyinchilik bor edi ijarada. Bir xonali uyda ancha qiynalgandik. Hozir yo'q, mana ikki xonali uy berildi. Sharoitlar yaxshi. Hamma mebel jihozlari bilan internet tarmoqlari bilan hamma narsa bilan ta'minlab berishdi. Sharoitlar yaxshi. Ayol kishi uchun eng ma'qul manchi oshxona bo'lsa kerak. Hamma narsa bilan jihozlangan. Xohlagan vaqtingizda xohlagan ishingizni qila olasiz. Oldin hamma narsamiz bitta obshiy bo'lgan. Tantanali tadbirda Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari qo'mondonligi, viloyat va tuman hokimligi, mahalla jamoatchiligi, harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari ishtirok etdi. So'zga chiqqanlar mazkur obod go'shalarining bunyod etilishi hukumatimizning harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolariga ko'rsatayotgan yuksak e'tibori va g'amxo'rligi ifodasi ekanligini ta'kidlab, bu boradagi ishlar hali yana davom etishini bildirib o'tishdi. Shundan so'ng yangi uylar kalitlari o'z egalariga topshirilib, usta quruvchilarga alohida hurmat ko'rsatildi. O'zbekiston Respublikasiga xalqiga, prezidentimga sadoqat bilan xizmat qilaman. Harbiylarga ko'rsatilayotgan bunday g'amxo'rlik pirovard natijada ularning sarhadlarimiz mustahkamligi, osmonimiz musaffoligi yo'lida sidqidildan xizmat qilishga undashish shubhasizdir.